Bo'lsayam siqilma. Ro'zg'oringda bir nima kam bo'lsayam siqilma. Yo'qchilikdan kunda bir jang bo'lsayam siqilma. O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga ketar. Qariganda g'alvani ko'tarolmas yuraging. Qani ota onalar, suyanchig'ing, tirgaging? Yotib qolsang, og'risang, kimga bo'lar keraging? O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga ketar. O'ylantirib bolangni, bo'lak qilgin uyini. O'zi tortsin ro'zg'orning tashvishi.